Olmayapman. Ustoz bo'lish вообще yoqimli ekanmi? Вообще zo'r. Ha, ikkalamizga bir xil gullar, qaranglar. Вообще. Ustoz va murabbiylar kuniga. Ha, hammani tabriklaymiz. Mana shu gullardek ochilib yuringlar. Haq yo'lida kim senga bir harf o'qitmish, ranjila deyishadi. Aylamas, aylamak bo'lmas ado uni haqqin ming ganj ila deyishadi. Men ustozlarimga ham judayam chuqur ta'zimdaman. Mastona, siz hammi? Да, albatta. Bizga ham mana shunaqangi qilib gullar olib kelishdi, boshlab yuborishdi bugundan. А так Rahmat. Olib kelgan odamga kattakon rahmat, вообще kutmagandim. Qo'ymanglar deb aytishdi, bunaqaga bo'lmasam qo'yardi. Вообще xursandmiz. Kutilmagan. Boru kutilmagan. Aha. Chiroyligini qaranglar. Asalligini qaranglar. Kelavering, ko'rsataman. Hammaga. Bo'pti. Rahmat katta.